Juftingiz boy bo'lishini xohlaysizmi? Haqqiga duo qilishingiz ham muhabbatingiz izhori. Uni boricha qabul qilib, xato nuqsonlari bilan ko'ra oling. Ba'zida uni jimligini ham to'g'ri qabul qila oling. Negaki biz ko'pincha erkakni yo'q tomonini sanaymiz-da. Noshukrlikmi bu? Bor xislatlarini ko'rishni kibrimiz yo'l qo'ymaydimi? Qancha yolg'iz ayollar bor. 2 ta, 3 ta, 4 ta farzandlarini yolg'iz katta qilishyapti. Otasi yo'q, bolalar yomon yo'lga kirib qolyapti. Shularni misolida aytmoqchiman. Qanday bo'lsa ham juftingiz boriga shukr. Yaxshi bo'lishiga esa o'zingiz hissa qo'shing. Va oxirgi so'zim, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Mirojga chiqib tushganlaridan keyin ey ayollar jamoasi, menga do'zax ko'rsatildi va uni ko'p qismi ayollar degan ekanlar. Bu meni gapim emas. O'tib ketadigan dunyo uchun oxiratimizni unutib qo'ymaylik demoqchiman.